Assalomu alaykum. Jurnalistika kanaliga xush kelibsiz. Sulton Sulaymonni qanday dafn etishgan? Turk kino ijodkorlari tomonidan suratga olingan va millionlab muxlislarni sevimli kartinasiga aylangan muhtasham 100 yil serialida Sulton Sulaymonning dafn marosimi namoyish etilmagan. Shunisi ma'lumki, 1556-yil Usmoniylar armiyasi Vengriyadagi Sigitvar qal'asini qo'lga kiritish niyatida yo'lga chiqqan. O'sha payt Sulton Sulaymon podagradan bezovtalanardi. Urushga borish uchun umuman imkoniyati yo'q edi, ammo borishga qaror qildi. Bu uning 13-chi yurishi va oxirgisi aylanishini ko'ngli sezardi. 1556-yili 6 sentyabr kuni ertalab Usmoniylar imperiyasini 46 yil davomida muvaffaqiyatli boshqarib kelgan Sulton Sulaymon Sigitvar qal'asi yaqinidagi chodirda jon berdi. Ertasi kuni esa turklar qal'ani egallab oldi. Sultonning eng yaqin yordamchisi soqolli Mehmet Sulton olamdan o'tganidan barchadan sir tutdi. Shunga majbur bo'ldi. Agar o'shanda oshkor etsa, dushman qarshi hujumga o'tishi, yanicharlar esa qo'zg'olon ko'tarishi tayin edi. U shahzoda Selimga yashirincha maktub yo'lladi. Keyin sultonning ichki a'zolarini imijimida dafn etishdi. Jasadni balzamlashdi va begona ko'zlardan berkitib tashlashdi. Armiya yanicharlar orasida g'alayonning oldini olish niyatida soqolli Mehmet Sultonning nomidan farmonlarni o'qib ettirishni davom etdi. Oradan 43 kun o'tgach soqolli Mehmet shahzoda Selim Belgradga yetib kelganidan xabar topdi. Armiya darhol Belgradga yo'l oldi. Belgradga yetib kelishgach soqolli Mehmet mullaga sultonning haqqiga tilovat qilishni buyurdi. Shundagina Usmoniylar armiyasi sultonning o'limidan xabar topdi. Hamma dahshatga tushib qolgandi. Negaki, Sulton Sulaymon shu armiyaga 46 yil davomida qo'mondonlik qilgan, birgalikda ko'plab hududlarni bosib olishgan, g'alaba nashidasini birgalikda surishgan, armiya yig'ladi. Tez fursatda sultonning jasadi nihoyat Istanbulga olib kelindi. Sulaymoniya masjidida janoza o'qildi. O'sha yili 23 noyabr kuni sulton dafn etildi. Shuning bilan Sulton Sulaymonning davri yakun topdi. U bilan birga tarixchilar tilga olgan muhtasham 100 yil ham nihoyasiga yetdi. Ha, Sulton Sulaymondan keyingi podshohlarning hech biri mamlakat hayotini muhtasham eta olmadi.